Bugun men juda muhim masalani tushuntirib beraman. Telefoni bor pensionerlar uchun to'liq taqiq degan gap nimani anglatadi? Bu qayerdan chiqyapti? Kimlar bundan xavotir olishi kerak va kimlar bekorga vahimaga tushmasligi kerak? Bu ma'lumot faqat pensionerlarga emas, ularning farzandlari, nabiralari, nafaqa yoki ijtimoiy yordam olayotgan oilalarga ham bevosita tegishli. Chunki bitta noto'g'ri tushuncha odamni keraksiz yugur-yugurga, arizani noto'g'ri topshirishga yoki puldan ayrilishiga olib kelishi mumkin. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki men bu mavzuni oddiy tilda, lekin huquqiy va amaliy tomondan batafsil tushuntiraman. Avvalo eng asosiy savolga javob beraman. Oddiy pensionerning telefoni borligi uchun unga pensiya berish taqiqlanadimi? Yo'q. Telefon ishlatishning o'z pensiyani to'xtatishga asos bo'lmaydi. Pensiya bu odamning mehnat staji, yoshga doir huquqi, nogironlik holati yoki boquvchisini yo'qotganlik kabi qonuniy asoslar bilan tayinlanadigan to'lov. Telefon. Smartfon, tugmali telefon yoki internetdan foydalanish pensionerning pensiya olish huquqini avtomatik ravishda bekor qilmaydi. Lekin nega unda odamlar orasida telefoni bor pensionerlarga taqiq bo'lar ekan? Telefon raqami nomida bo'lsa nafaqa kesilar ekan. Smartfon ishlatsa kambag'al hisoblanmas ekan degan gaplar yuribdi. Sababi shundaki, oxirgi yillarda davlat organlari ko'p jarayonlarni raqamlashtiryapti. Pensiya, nafaqa, subsidiya, ijtimoiy yordam, temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftari, kompensatsiya yoki boshqa yordamlarni ko'rib chiqishda odamning mol mulki, daromadi, bank kartasi, rasmiy ish joyi, avtomobili, ko'chmas mulki. Hatto ayrim xizmatlardan foydalanish holatlari tekshirilishi mumkin. Ana shu tekshiruvlar ichida telefon raqami, mobil ilova, bank kartasi, elektron imzo, onlayn to'lovlar kabi narsalar ham ko'rinishi mumkin. Lekin bu telefon bor ekan demak yordam yo'q degani emas. Oldin ko'p ishlar mahalla tuman bo'limi yoki qog'oz hujjatlar orqali yurardi. Masalan, pensioner pulini pochta orqali olardi, ariza qo'lda yozilardi. Ma'lumotnoma olish uchun alohida idoralarga borilardi. Endi esa ko'p ma'lumotlar bazalar orqali tekshiriladi. Kimning nomida avtomobil bor, kimning uy joyi bor, kimning bank kartasiga muntazam pul tushyapti, kimning rasmiy daromadi bor, bular elektron tarzda ko'riladi. Shuning uchun odamlar meni telefonda ko'rib qolishsa, pensiyamni to'xtatishadi deb o'ylab qolishyapti. Men aniq aytaman. Telefon qurilmasi alohida olinganda boylik belgisi ham, pensiyani bekor qiladigan dalil ham emas. Ammo telefon orqali qilinayotgan moliyaviy operatsiyalar boshqa odamning pulini o'z kartangizga qabul qilish. Nomingizda SIM karta orqali shubhali faoliyat yuritish muammo tug'dirishi mumkin. Endi kimlar xavotir olishi kerak? Kimlar esa xotirjam bo'lishi mumkinligini batafsil ko'rib chiqamiz. Birinchi toifa oddiy yoshga doir pensioner. Masalan, 66 yoshli ota har oy 1 million 200 ming so'm pensiya oladi. Uyida eski tugmali telefon bor, farzandlari bilan gaplashadi. Ba'zan kommunal to'lovni nabirasi telefon orqali to'lab beradi. Bunday holatda hech qanday to'liq taqiq yo'q. U kishi telefon ishlatayotgani uchun pensiyasi to'xtamaydi. Telefon pensionerning hayotiy ehtiyoji, shifokorga qo'ng'iroq qilish, tez yordam chaqirish, farzandlariga xabar berish, bankdan SMS olish, pensiya tushganini bilish uchun kerak. Ikkinchi misol, 72 yoshli ona smartfon ishlatadi. Telegramda qarindoshlari bilan gaplashadi, YouTube ko'radi. Ba'zan bank ilovasida kartadagi qoldiqni tekshiradi. Ba'zi odamlar smartfoni bor ekan, demak kambag'al emas deb noto'g'ri xulosa qiladi. Smartfonning borligi odamning daromadini to'liq ko'rsatmaydi. Bugun 500 ming so'mlik eski telefon ham smartfon bo'lishi mumkin. Farzandi sovg'a qilgan bo'lishi mumkin. 2-3 yil oldin olingan bo'lishi mumkin. Demak, smartfon borligi na pensiya, na qonuniy nafaqa uchun yakka asos sifatida taqiq bo'la olmaydi. Lekin uchinchi misolga e'tibor bering. Pensioner otaxonning nomida bank kartasi bor. O'zi faqat pensiya oladi. Ammo o'g'li savdo qiladi va mijozlardan pulni otasining kartasiga qabul qiladi. Bir oyda kartaga 8 million, keyingi oyda 12 million. Yana keyingi oyda 15 million so'm tushadi. Tashqaridan qaraganda bazada pensionerning kartasiga katta pul aylanmasi kirib chiqayotgandek ko'rinadi. Agar u kishi bir vaqtning o'zida ijtimoiy yordam, kam ta'minlangan oilaga nafaqa, subsidiya yoki moddiy yordam so'rasa, tekshiruvda savol tug'iladi. Bu pul nima? Daromadmi, savdomi, boshqa odamning pulimi? Mana shu yerda telefon emas, telefonga ulangan bank ilovasi va kartadagi pul aylanmasi muammo bo'lyapti.
Shuning uchun men doim aytaman. Pensionerning kartasidan boshqa odamning biznesi yoki savdo sotig'i uchun foydalanmang. 4-misol, kampirning nomida sim karta bor, lekin uni nabirasi ishlatadi. Nabira internet orqali turli akkauntlar ochadi. Onlayn savdo qiladi, qarz oladi. Ba'zan begona odamlar bilan pul o'tkazmalarini amalga oshiradi. Keyin bir kun kelib qarzdorlik. Firibgarlik yoki shubhali tranzaksiya bo'yicha qo'ng'iroq pensionerning nomiga keladi. Bu holatda ham muammo pensionerda telefon borligida emas, telefon raqami kimning nomida va undan qanday foydalanilayotganida. Agar raqam sizning nomingizda bo'lsa, ayrim holatlarda javobgarlikni tushuntirishga to'g'ri keladi. Shuning uchun telefon raqamingizni boshqalarga berishda juda ehtiyot bo'ling. 5-misol. Pensioner nogironlik pensiyasi oladi, uyda davolanadi. Telefon orqali shifokor bilan gaplashadi. Uning farzandi onam telefon ishlatsa, nogironlik pensiyasi to'xtab qoladimi deb qo'rqadi. Yo'q. Telefon ishlatish nogironlikni bekor qilmaydi. Nogironlik holati tibbiy mehnat ekspertizasi, tibbiy hujjatlar, sog'liq holati asosida belgilanadi. Telefon ishlatish, qo'ng'iroq qilish, internetdan foydalanish odamning sog'ayib ketganini yoki mehnatga to'liq layoqatli bo'lganini anglatmaydi. Faqat alohida holatlarda, masalan, odam nogironlik asosida ishlay olmayman deb ko'rsatib. Aslida rasmiy yoki norasmiy katta daromadli faoliyat yuritayotgan bo'lsa, tekshiruv boshqa yo'nalishda bo'lishi mumkin. Yana bir nozik masala ijtimoiy yordam va pensiyani aralashtirib yubormaslik kerak. Pensiya odatda mehnat staji va qonuniy huquq asosida beriladi. Ijtimoiy nafaqa yoki moddiy yordam esa oilaning ehtiyojmandlik holatiga qarab berilishi mumkin. Masalan, pensionerning pensiyasi bor. Lekin oilasi kam ta'minlangan deb nafaqa so'raydi. Bu holatda oilaning umumiy daromadi, mulki, rasmiy ish joylari, bankdagi harakatlari ko'rib chiqilishi mumkin. Agar oilada 3 ta smartfon borligi aniqlansa, bu o'z-o'zidan rad javobi degani emas. Ammo oilaning kartalariga doimiy katta pul tushsa, nomda yangi avtomobil bo'lsa, qimmatbaho mulk bo'lsa, unda ehtiyojmandlik bo'yicha savol tug'iladi. Men ko'p uchratadigan holatlardan biri shuki, farzandlar ota-onasining pensiya kartasini o'zida olib yuradi. Baribir men qarayapman, dori-darmonni men olaman deydi. Agar bu o'zaro ishonch bilan, ota-onaning roziligi bilan bo'lsa, hayotda uchraydigan holat. Lekin xavfi ham bor. Pensioner kartasidagi pul qayerga ketayotganini bilmay qolishi mumkin. Telefon raqam ham farzandning qo'lida bo'lsa, SMS keladi, kod keladi. Pul yechiladi. Pensioner esa keyin bankka borganda pulim qani deb qoladi. Shuning uchun men pensionerlarga aytaman. Telefoningizdagi SMS kodini hech kimga aytmang. Bank kartangiz pin kodini yozib bermang. Kartani birovga topshirishga majbur bo'lsangiz ham pul harakatini muntazam tekshirib boring. Endi istisnolar, yashirin xavflar va ko'pchilik bilmaydigan nozik jihatlarga o'tamiz. Birinchi nozik jihat. Telefon raqami nomingizda bo'lsa, lekin siz ishlatmasangiz ham ayrim xizmatlar sizning nomingiz bilan bog'lanadi. Masalan, bank ilovasi, kredit arizasi, onlayn hamyon, yetkazib berish xizmati, savdo platformasi, e'lon sayti yoki ijtimoiy tarmoq akkaunti. Agar telefon raqamingizni nabirangizga, qo'shningizga yoki tanishingizga berib qo'ysangiz, keyin u raqam orqali nima qilinganini tushuntirishga to'g'ri kelishi mumkin. Shuning uchun raqam kimning nomida bo'lsa, imkon qadar o'sha odamning o'zi ishlatgani ma'qul. Ikkinchi nozik jihat. Menda faqat telefon bor, karta meniki emas degan gap har doim ham yetarli emas. Chunki ko'p bank operatsiyalari SMS tasdiqlash yoki mobil ilova orqali amalga oshadi. Agar pensionerning telefoni boshqa odam qo'lida bo'lsa, u odam kredit olish, qarz rasmiylashtirish, to'lov qilish yoki pul ko'chirishga urinishi mumkin. Albatta, banklar xavfsizlik choralarini qo'llaydi, lekin amalda odamlar o'zlari SMS kodini aytib yuboradi. Bankdanman pensiyangiz oshiriladi, kompensatsiya tushadi. Kartangiz blok bo'ladi degan qo'ng'iroqlarga ishonib, kodni aytib qo'yish eng katta xatolardan biridir. Hech bir haqiqiy bank xodimi sizdan SMS kodini so'ramaydi. Hech bir davlat idorasi telefon orqali kartangiz parolini so'ramaydi. Uchinchi nozik jihat. Telefoningiz borligi sababli emas. Telefon orqali olgan qarzingiz sababli muammo bo'lishi mumkin. Hozir ayrim mikroqarz tashkilotlari onlayn ariza qabul qiladi. Pensioner yoki uning nomidan boshqa odam telefon orqali ariza yuborib qarz olishi mumkin. Keyin qarz qaytmasa pensionerning nomiga talab keladi. Ba'zi hollarda odam men olmaganman deydi, lekin SMS kod o'z telefonidan tasdiqlangan bo'ladi.
Shuning uchun telefonni shaxsiy hujjat kabi ko'rish kerak. Pasportingizni begona odamga bermaganingizdek. Telefoningizni ham nazoratsiz bermang. 4-nozik jihat, ijtimoiy yordamda oila tarkibi muhim. Masalan, bir uyda pensioner ona ishlamaydigan kelin, 2 bola va rasmiy ishlaydigan o'g'il yashaydi. Ona pensiya oladi. O'g'il 4 million so'm oylik oladi. Oilada bitta avtomobil bor. Ular kam ta'minlanganlik bo'yicha yordam so'rasa, faqat onaning telefoni bor yo'qligi emas, butun oilaning daromadi ko'riladi. Agar rad javobi kelsa, odamlar onamda telefon borligi uchun rad qilishdi deb o'ylaydi. Aslida sabab boshqa bo'lishi mumkin. Oila daromadi belgilangan mezondan oshgan, mulk holati mos kelmagan yoki hujjatlar to'liq bo'lmagan. 5-nozik jihat. Ayrim hollarda davlat xizmatlaridan foydalanish uchun telefon kerak bo'ladi. Masalan, navbat olish, ariza holatini tekshirish, bank kartaga pul tushganini bilish, elektron xabar olish. Shuning uchun pensionerlarga telefon taqiqlanadi degan fikr hayotning o'ziga ham zid. Aksincha, telefon pensionerga ko'p masalada qulaylik beradi. Savol faqat undan qanday xavfsiz foydalanishda. Telefon pensioner uchun aloqa vositasi bo'lishi kerak. Boshqa odamlarning pul aylantirish vositasi emas. 6-nozik jihat, qimmat telefon masalasi. Agar pensionerda juda qimmat, yangi, masalan, 12 million yoki 15 million so'mlik telefon bo'lsa, bu ham avtomatik taqiq degani emas. Lekin ijtimoiy yordam so'ralayotgan holatda komissiya yoki tizim umumiy turmush darajasiga qarashi mumkin. Telefonni farzandi sovg'a qilgan bo'lishi mumkin, bo'lib to'lashga olingan bo'lishi mumkin. Ishlatilgan holatda arzonroq olingan bo'lishi mumkin. Agar savol tug'ilsa, buni tushuntirish mumkin. Muhimi yolg'on ma'lumot bermaslik. Menda hech narsa yo'q deb ariza berib, aslida doimiy katta daromad yoki qimmat mulklar mavjud bo'lsa, keyin muammo chiqadi. 7-nozik jihat, pensionerning nomiga ro'yxatdan o'tgan telefon raqamlari soni. Ba'zan bitta odam nomida 5 ta, 10 ta sim karta chiqib qoladi. Pensioner esa bundan bexabar bo'ladi. Bu xavfli, chunki firibgarlar yoki tanishlar pasport nusxasi bilan raqam rasmiylashtirgan bo'lishi mumkin. Men bunday holatlarda darhol aloqa operatoriga murojaat qilib, nomingizda nechta raqam borligini aniqlashni maslahat beraman. Keraksiz raqamlarni bekor qildiring. Siz ishlatmaydigan raqam sizning nomingizda turmasin. Endi aniq nima qilish kerakligini bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam, pensionerning o'z telefon raqami o'zida bo'lsin. Agar raqam farzandining nomida bo'lsa ham katta muammo emas, lekin bank kartasidir. Pensiya kartasi va davlat xizmatlari uchun ishlatiladigan asosiy raqamni aniq bir odam nazorat qilishi kerak. Eng yaxshi holat. Pensionerning pensiya kartasiga bog'langan telefon raqami o'zining yoki ishonchli vasiylik tartibida yordam berayotgan yaqinining nazoratida bo'lsin. Har kimning qo'lida yuradigan raqam bo'lmasin. 2-qadam. Bank kartasi va telefon xavfsizligini tekshiring. Kartaning PIN kodini alohida qog'ozga yozib, kartaning yonida saqlamang. SMS kod kelganda hech kimga aytmang. Telefoningizga begona odam ilova o'rnatib bermasin. Agar kimdir pensiyangizni oshirib beraman, faqat kodni ayting desa, darhol suhbatni to'xtating. Agar shubhali qo'ng'iroq bo'lsa, bankning rasmiy raqamiga o'zingiz qayta qo'ng'iroq qiling. Qo'ng'iroq qilgan odam bergan raqamga emas, kartaning orqasida yoki bankning rasmiy saytida ko'rsatilgan raqamga qo'ng'iroq qiling. 3-qadam, nomingizdagi sim kartalarni tekshiring. Buning uchun pasport bilan o'zingiz foydalanadigan mobil operator ofisiga boring. Mening nomimda nechta raqam bor, qaysilari faol deb so'rang. Agar siz ishlatmaydigan raqamlar bo'lsa, ularni yopish tartibini so'rang. Bu ayniqsa keksalar uchun muhim, chunki ko'p yillar oldin olingan, keyin unutib yuborilgan raqamlar ham bo'lishi mumkin. Har bir raqam sizning shaxsiy ma'lumotingiz bilan bog'langanini unutmang. 4-qadam. Pensiya va ijtimoiy yordamni ajrating. Agar siz faqat yoshga doir pensiya olayotgan bo'lsangiz, telefon borligi uchun pensiya kesiladi deb qo'rqmang. Agar siz kam ta'minlanganlik moddiy yordam, subsidiya yoki boshqa ehtiyojmandlikka bog'liq yordam so'rayotgan bo'lsangiz, unda oilaning daromadi, mulki, kartalardagi harakatlar va rasmiy ma'lumotlar tekshirilishi mumkin. Bu holatda barcha hujjatlarni tartibga keltiring. Pasport, pensiya guvohnomasi yoki pensiya bo'yicha ma'lumot, oila tarkibi, daromadlar haqida ma'lumot, tibbiy hujjatlar, xarajatlarni tasdiqlovchi ma'lumotlar, ijara shartnomasi bo'lsa ijara hujjati, nogironlik bo'lsa tegishli tibbiy hujjatlar. 5-qadam.
Agar rad javobi olsangiz, sababini yozma ravishda so'rang. Menga telefonim borligi uchun rad qilishdi deb eshitgan gapga ishonib qolmang. Mahalla, tuman ijtimoiy himoya bo'limi yoki tegishli tashkilotdan rad etish sababi nimada ekanini aniq so'rang. Arizada menga tayinlanmagan yordam bo'yicha rad etish sababini yozma tartibda tushuntirib berishingizni so'rayman deb yozish mumkin. Yozma javob bo'lsa, keyingi qadamni to'g'ri belgilaysiz. Balki hujjat yetishmagandir. Balki daromad noto'g'ri hisoblangandir. Balki tizimda eski ma'lumot turgandir. Buni faqat aniq sababni bilgandan keyin tuzatish mumkin. 6-qadam. Agar kartangizdan boshqa odam foydalangan bo'lsa, vaziyatni tartibga soling. Masalan, farzandingiz savdo pulini sizning kartangizga tushirgan bo'lsa, buni davom ettirmang. Har kim o'z daromadini o'z kartasi orqali yuritsin. Pensioner kartasi pensiya, dori-darmon, kommunal to'lov va shaxsiy ehtiyojlar uchun ishlatilgani ma'qul. Agar avval katta pul aylanmalari bo'lgan bo'lsa va endi ijtimoiy yordam bo'yicha savol tug'ilsa, tushuntirish xati tayyorlashga to'g'ri kelishi mumkin. Unda pul kimga tegishli bo'lgani, nima sababdan karta orqali o'tgani, ya'ni pensionerning shaxsiy daromadi emasligi aniq yoziladi. Lekin eng to'g'ri yo'l bunday holatga oldindan yo'l qo'ymaslik. 7-qadam. Telefon orqali keladigan aldovlardan himoyalaning. Men pensionerlarga va ularning farzandlariga oddiy qo'yda aytaman. Telefon orqali pul, karta, kod, parol, kredit, kompensatsiya, yutuq, jarima yoki bloklash haqida gap bo'lsa, avval to'xtang, shoshilmang. Firibgarlar odamni qo'rqitib yoki quvontirib tez qaror qildirishga urinadi. Hozir aytmasangiz pensiyangiz to'xtaydi. Hozir tasdiqlamasangiz pulingiz kuyadi. Sizga yordam puli chiqdi degan gaplar xavf belgisi. Haqiqiy masalani rasmiy idora, bank filiali yoki davlat xizmatlari markazi orqali tekshiring. 8-qadam, hujjatlaringizni bir joyda saqlang. Pensioner uchun alohida papka qiling. Unda pasport nusxasi, pensiya ma'lumotlari, bank rekvizitlari, tibbiy hujjatlar, nogironlik bo'lsa xulosa, kommunal to'lovlar, ariza nusxalari, rad javoblari va murojaatlar saqlansin. Telefon raqami qaysi bank kartaga ulanganini ham yozib qo'yish mumkin, lekin parol va SMS kodlarini yozib qo'ymang. Farzandlar yordam berayotgan bo'lsa, ular ham hamma ishni pensioner roziligi bilan qilsin. Keksaning nomidan ariza berilsa, nima yozilayotganini unga tushuntirish kerak. 9-qadam. Agar haqiqatan ham pensiya yoki nafaqa to'xtatilgan bo'lsa, sababni aniqlamasdan vahima qilmang. Pensiya turli sabablarga ko'ra vaqtincha ushlanishi yoki tekshiruvga tushishi mumkin. Hujjat yangilanishi, yashash joyi bo'yicha ma'lumot, bank rekviziti xatosi, qayta hisob-kitob, tibbiy xulosa muddati, boshqa davlatga chiqish bilan bog'liq ma'lumot yoki texnik muammo. Telefon borligi eng oddiy va eng ko'p noto'g'ri talqin qilinadigan sabab. Shuning uchun avval pensiya jamg'armasi bo'limiga yoki tegishli ijtimoiy himoya organiga murojaat qiling. Shaxsiy hujjatlar bilan boring. To'lov nima sababdan to'xtaganini so'rang. 10-qadam. Har bir gapni rasmiy manbadan tekshiring. Telegramdagi ovozli xabar, qo'shnining gapi, tanishning bir joyda eshitdim degan xabari qonun emas. Qonun va tartib rasmiy hujjatlarda bo'ladi. Agar yangi tartib chiqqan bo'lsa, unda kimlarga tegishli, qachondan kuchga kiradi, qanday mezonlar bor, istisnolar qanday, bular aniq yoziladi. Hamma pensionerlarga telefon taqiq degan umumiy gapning o'zi shubhali. Chunki bunday taqiq amaliy hayotda ham, ijtimoiy himoya maqsadida ham mantiqsiz bo'ladi. Demak, men sizga aniq aytaman. Pensionerda telefon borligi pensiyani avtomatik to'xtatmaydi va telefon ishlatishning o'zi to'liq taqiq emas. Asosiy xavf boshqa joyda. Nomingizdagi telefon raqamidan boshqalar foydalanishi, kartangiz orqali begona pul aylanishi, SMS kodini aytib yuborish, onlayn qarz yoki firibgarlik holatlari. Ijtimoiy yordam so'raganda daromad va mulk ma'lumotlarining noto'g'ri ko'rinishi. Telefonni taqiqlash emas, uni to'g'ri va xavfsiz ishlatish kerak. Agar siz pensioner bo'lsangiz yoki uyingizda pensioner ota-onangiz bo'lsa, buguna 3 narsani tekshiring. Telefoning raqami kimning nomida? Bank kartasi kimning qo'lida? Kartaga begona pullar tushmayaptimi? Shularni tartibga keltirsangiz, ko'p muammolarning oldini olasiz. Fikringizni izohlarda yozing. Sizning hududingizda ham telefoni bor pensionerga taqiq degan gaplar tarqaldimi? Kimdir shunday muammoga duch keldimi? Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling, yaqinlaringizga ham yuboring. Chunki bu ma'lumot ko'p pensionerlarni noto'g'ri qo'rquvdan va haqiqiy xavflardan himoya qilishi mumkin.